Katta buqa ishqibozlariga u buqamiz kelyapti. Xudo xohlasa narxini bilamiz akalar, kuzatish davom etib, layk, kommentda yozib turaveringlar. Ana, salom qilib qo'ying. Katta bo'lganingizda ko'rib yurasiz. Katta bola bo'lsin. Yosh hunarjin buzoqcha so'raganlarga qanchadan bo'ldi ekan bular, aka? Sementalimiz kelyapti. Nechi pul bo'pti, aka? Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana shunaqa mashinadan 5 tasi keldi. Biz bugun To'raqo'rg'on viloyati Shahidon mol bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa, videoni oxirigacha ko'rsalaring, o'sha mashinada tushgan hamma mol, ya'ni buqalar keldi yetuk yetuk. O'shalarni hammasi sotildi. Xudo xohlasa, o'shalarni narxini sizlarga yoritib beramiz. Undan tashqari ona bola deysizlarmi, qo'y qo'zi deysizlarmi, hammasini narxini so'rab video qilganmiz. Undan tashqari videomizda qiziqarli holatlar bo'lgan. Agar mol bozor narxlariga qiziqadigan bo'lsangiz yoki mol bozorga kelishga vaqtlaring bo'lmaydigan bo'lsa, bizni kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Har doim mol bozor narxlarini chiroyli qilib narx-navolarni sizlarga yoritib beramiz, akalar. Biz bo'lmasa videomizni boshladik. Sementalimiz kelyapti. Nechi pul bo'pti, aka? 36 million. Bo'g'oz 7-8 oylik bo'g'oz ekan, akalar. 36 million. Semental. Tog'a, qancha bo'ldi bular? Oh, 36 yarim ikkitasi. Bu uchtasi qancha bo'ldi, aka? 16 yarim milliondan bo'pti uchtasi. Aka, qancha bo'ldi yana bola? Ha, qaytibdi. Aka, qancha bo'ldi? 17 million 700 bo'libdi xonajinimiz. Aka, bu qancha bo'ldi? 23 million 500 buqamiz. Bo'yi ham 1.20 plyusida. Xudo xohlasa. Mana u galalar kelyapti. Aka, qancha bo'ldi buzoqchamiz? 11 million 300. 11 million 300. Zo'r. Barakasini bersin. Mana bu ishqibozlar. Aka, qancha bo'ldi? 22 million buqamiz. Va zo'r, ko'z tegmasin. Aka, qancha bo'ldi? 11 million, zo'r. Yosh xonajin so'raganlar. Aka, qancha bo'ldi ekan? 34 million 200. Ikkitasi 34 million 200 bo'libdi, akalar. Holatlari yaxshi, zo'r. 14 million bo'libdi mana shu xonajinimiz, akalar. Bo'yi 1 metr plyusida. Narx qancha deysiz, tog'a? 14 million 300 ming bo'libdi xonajinimiz. Buqa ishqibozlariga yana buqalar kelyapti. Tog'a, qancha bo'ldi ekan? 24 million bo'libdi buqamiz. Aka, qancha bo'ldi bu xonajinimiz? 18,5. Xonajinimiz 18 million. Aka, siz kichik qora qancha bo'ldi? 19 million. Zo'r, akalar, bu Aka, qancha bo'ldi otimi? 26 million. Zo'r, erkak ekan, oti ham 26 million. Voy, yaltirab boqsangiz, shunaqasidan boqsangiz. Buqa ona bolalar kelyapti. Aka, qancha bo'ldi ekan buqa? Akam narxini aytishmadi. Mana ena bola kelyapti. 24 million. Bu ena bola 24, bolasi buqacha. 24 million 200 ming kam ona bolasidan. Tog'a, qancha bo'ldi bu? 20 million. Bo'g'oz 20 million bo'libdi, aka. Oho, mana qisirdi, hamma yoqda changitib kelyapti. Aka, qancha bo'ldi? Qancha bo'pti? 17 million 300 ming so'm. Zo'r. Aka, qancha bo'ldi ekan? 25 million bo'libdi shu buqamiz, akalar. Zo'r holatlariga o'zing baho berib, videomiz yoqayotgan bo'lsa, laykni, podpiskani bosib qo'yasizlar. Men ona bola qo'y so'raganlarga ona bola ochib kelyapti. Aka, qancha bo'ldi ona bola qo'y? 5 million 800 ming bo'libdi ona bola qo'yimiz mana. Aka, qancha bo'ldi? 30 million 7 oylik. 30 million 7 oylik, zo'r, barakasini bersin, aka. Mana buqacha kelyapti. Aka, qancha bo'ldi buqamiz? Narxini bilishmas ekan. Aka, qancha bo'ldi buqamiz? 24 million bo'libdi buqamiz, akalar, zo'r. Bozor bugun avjida. Buqani zo'rlar. Buqamiz 25 million mana, zo'r holat. Ikkitasi 60 million, xuddi shunga o'xshagan bor ekan, 60 million. Akalar, mana ola buqacha so'raganlarga 13 million bo'libdi. Bo'yi ham 90 plyusida, zo'r holatlariga gap bo'lishi mumkin emas. 24 million bo'libdi, akalar, mana. Zo'r, orqada yana bitta kelyapti, 25 million. Hozir qani sherga chiqsin. 23 million 200 yana bola ya. Yana bola 23 million 200 ming so'm. Mana. Bolasi xunajin ekan, akalar. Laykni bosib qo'yasizlar, narx-navo agar yoqayotgan bo'lsa, mana. Yoshlari kelyapti. 16ga 16. Ha, 17ga 16. Bunisi 17, nergisi 16 million bo'libdi akalar. Narxlar qanaqa? Voh, mana u egasini kuydirib o'ldiryapti bu. Buqacha ikki kishi ham eplolmayapti buni. Qancha bo'ldi ekan aka narxi? 25 million bo'libdi narxi. Aka, qancha bo'ldi jupi? Jup 40 million bo'libdi yosh hunojinlarimiz mana akalar. Jupiga so'raganlarga. Ikkitasi 18,5 ha hunojinlarimiz. Zo'r, barakasini bersin, zo'r. Ona bola 26,5 million bo'libdi akalar. Ona bolamiz 26,5 million. Aka, qancha bo'ldi? 18 million 200 ming so'm bo'libdi shu novvoschamiz. Zo'r. Narxini hozir yana badi kelyapti hozir. Mana shu ot, mana shu otni o'qitib qo'ydi akalar. Mana shu buqacha u hamma yoqni payhon qilyapti. Odamlar ot pot. Qo'zilarni ham suzyapti akalar. O, mana shu buqa o'ta qattiq suzdi lekin. O, Qarsilladi-yu. O, mana shu otni yiqitib o'ldirdilar, yiqitib o'ldirib qo'ydi. Jupiga buqa so'raganlarga buqachalar ham kelyapti. Qani bular narxini bilamiz. Aka, qancha bo'ldi ekan jupi? 23. Jupi 23 million bo'libdi. Xunojin aka, buqa emas aka. Greenford 22 million. Zo'r. Qo'zi so'raganlarga. Va nechi puldan bo'ldi uka bular qo'zilar? Ikkovi 5 million 8 bo'ldi. Ikkitasi 5 million 8 ena bola ekan. Yoshlardan so'raganlarga yoshlar kelyapti. Hammasi buqa ekan. 13 milliondan buqachamiz. Hammasi bitta joyga, to'rttasi yoshlardan. Ena bolamiz 24,5 million. Bolasi ikkinchi qoringa deyishyapti. Zo'r, barakasini bersin. Aka, qancha bo'ldi ena bola? 30,5. Zo'r. Gap yo'q aka. Laykni bosib qo'ying, puliga arziydi deganlar deyishyapti. Mana yoqda oho gavjum kelyapti-yu. Gavjum. Aka, qancha bo'ldi xunajinimiz? 16,5. Barakasini bersin. Menimcha, черный пёстрый, российский zot. Buni ham порода sini bilganlar kommentga yozib keting. Jupi 16 dan. 16 milliondan zo'r. Aka, qancha bo'ldi bu? 13 million. Yaxshi, holatlari zo'r. Ikkitasi 24 million 400 ming so'm. Bu ikkalasi ham qisir sodiq ekan. Qoringa tuqqan shekilli. Birinchi qoringa tuqqan. Bo'yini ko'rishlar mumkin. Burumon, lekin birinchi qoringa tuqqan, suti bor. Aka, qancha bo'ldi? 21,5. 21,5 million buqamiz. Barakasini bersin. 21,5 million buqamiz. Voy, 8 million 600 dan bo'libdi mana shu xunojinlarimiz akalar. Ko'rishlar mumkin, bo'yi ham 90 плюс минус da uchtasi. 8 million 600 mingdan. Mana u angusmi, boshqacha zotchi kelyapti. Tog'a, qancha bo'ldi ekan? 36,5 zo'r, barakasini bersin. Zotini bilganlar kommentga yozib ketaverasizlar, порода sini bilganlar albatta laykni bosib, kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Bozordan shunaqa qiziqarli holatlar chiqarib, xudo xohlasa sizlarga manfaatli videolar bo'ladi. Mana bu yerda buzoqcha chiqyapti, narxini bilamiz. Aka, qancha bo'ldi buzoqcha? 15 million. Buqachamiz. Zo'r, 15 million so'm. Buqachamiz kelyapti. Aka, qancha bo'ldi buqamiz? 26 million 8. Barakasini bersin, zo'r aka. 26 million 8. Bo'yi ham 1.10 плюс i. Mana 22 million 500 mingga ena bolasi kelyapti, qizili. Aka, nechinchi qorin ekan bolasi? Birinchi. Birinchi qorin, 22 million 500 ming bolasi xunajin, zo'r. Aka, necha pul bo'ldi ekan buqa? 24,5 million bo'pti buqamiz. Barakasini bersin. Bo'yi ham 1.30 плюс минус ida ko'rishlaring mumkin.